Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va mehmonlari, aziz yurtdoshlar. Bugungi videomizda O'zbekiston havo yo'llari saytidan qanday qilib biletlarni sotib olish haqida sizlarni e'tiboringizga video roligimizni taqdim etamiz. Ushbu videoda qanday qilib registratsiya qilish, qanday qilib to'lovlarni amalga oshirish haqida barcha-barchasi haqida bilib olishingiz mumkin. Videoni boshlashimizdan oldin esa videoga like bosib, kanalda mehmon bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Hozirgi kunda Rossiyaning 5 ta oblastidan O'zbekistonning 8 ta viloyatlariga aviareyslar amalga oshirilmoqda. Bular Moskva, Piter, Novosibir, Kazan hamda Rostovdan O'zbekistonning 8 ta viloyatlari. Bular Toshkent, Andijon, Farg'ona, Namangan, Xorazm, Buxoro, Samarqand hamda Termiz viloyatlariga aviareyslar uchishmoqda. Bugungi videomizda Moskva Termiz yo'nalishi bo'yicha bilet sotib olamiz. Demak, siz opsiyada va kommentariyada qoldirilgan silka orqali ushbu saytga kirishingiz mumkin va sizda mana shu kabi oyna paydo bo'ladi. Va siz misol uchun qaysi oblastdasiz, o'sha joyni kiritishingiz kerak bo'ladi. Moskvada bo'lsangiz, Moskvani kiritasiz va keyingisiga O'zbekistonning qaysi viloyatiga o'sha joyni kiritishingiz kerak bo'ladi. Hozir men Moskva Termiz qilib kiritaman. Keyingisi bu yerga o'zimizga kerakli bo'lgan sanani kiritishimiz kerak bo'ladi. Bir haftada bir marta, ya'ni faqatgina seshanba kunlari Termizga uchiradi. Boshqa viloyatlarga mana bu rasmdagi jadvalni ko'rib, boshqa viloyatlarga kunni sanani kiritishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi chislomiz 24-oktyabr, 27-oktyabrni qilib ko'rdim, ammo topa olmadim. Hozir biz 3-noyabrga tanlaymiz va 3-noyabrga bo'lsa ko'ramiz. Demak, ana endi naytini bosishimiz kerak bo'ladi. Moskva Termiz 3-noyabr. Demak, bosamiz 90. Mana do'stlar, 3-noyabrga 30660 rubldan biletlar bor ekan. Priyamoy 4 soat 15 minut ichida biz Xudo xolisa O'zbekistondan bo'lamiz. Demak, ushbu biletni sotib olamiz. Ustiga bosamiz va ko'rishimiz mumkin Moskva Vnukovodan Termizga bor ekan. 30 kilo bagaj hamda ruchnoy olishimiz mumkin. Demak, ushbu biletni sotib olishimiz uchun Kupitni ustiga bosamiz. Keyingisi biz bu yerdan registratsiyadan o'tishimiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Birinchisiga email, keyingisiga telefon raqamini kiritishimiz kerak bo'ladi. Elektronli pochta va telefon nomer kiritganimizdan keyin biz lotinchada kirilchada emas, lotinchada familiya ismini kiritishimiz kerak bo'ladi. Den rojdeniya, o'zingizning fuqaroligingiz, Tojikiston bo'lsa Tojikiston, O'zbekiston bo'lsa O'zbekiston shu kabi, Qirg'iziston bo'lsa Qirg'iziston, keyingisi serial raqam hamda pasportni amal qilish muddatini kiritishimiz kerak bo'ladi. Mana shularning barchasini to'g'ri bajarganimizdan keyin zabronirovat biletni ustiga bosamiz. Keyingi oynada esa biz hammasini tekshirib chiqib, hech qaysiga galchka qo'ymasdan Prite k oplatini ustiga bosishimiz kerak bo'ladi. Keyin bizda mana shu kabi oyna paydo bo'ladi va bu yerda to'lovni amalga oshirishimiz uchun karta nomerimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Karta ma'lumotlarini kiritganimizdan keyin podtvrditka galchka qo'yamiz, oplatini ustiga bosamiz. To'lovni amalga oshirishimiz uchun bizga SMS kod keladi. O'sha kodni mana shu yerga kiritamiz va отправить ga bosamiz. Mana do'stlar, to'lovni amalga oshirdik, oplatin i оформлен. Bir balo qilib mana biletni ham oldik Moskva Termiz yo'nalishiga. Endi bizni elektronli pochtamizga mana shu biletimiz kelib tushdi. Hozir o'sha biletni sizlarga ko'rsataman. Mana do'stlar, 15:10 da elektron pochtamga mana shu ko'rinishda kelib tushdi va mana pastda bizni biletimiz joylashgan. Mana PDF formatda ochib ko'rishimiz mumkin. Mana ko'rishimiz mumkin bizni biletimiz mana shu ko'rinishda. Juda ham xursandman, 3-noyabrga Moskva Termiz yo'nalishiga biletni oldik. Xudo xolasa 4-noyabr kuni oilamiz bag'rida bo'lamiz. Xudo xolasa siz ham mana shu videoni ko'rib, shu kabi biletlarni bemalol sotib olishingiz mumkin. 100% garantiya. Albatta tavsiya etaman. Videomiz yoqqan bo'lsa albatta videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Savollar bo'lsa albatta kommentariyada yozib qoldiring, javob berib o'tishga harakat qilaman. Demak, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling. Barchaga oq yo'l tilab videomizni yakunlaymiz. Sog' va salomat bo'ling.